Kirdim soat 2da hech kim yo'qda, hamma uxlab yuborgan 3da. Xo'p. Naushnikim qolib ketgan ekan onasiga. Baqirtirib qo'ydim-da, onangizga bosdim gidan yurdim. Qarang-da, agar ey, gapni eshitaman. Mabodo men nima deydi? Qumsab qolsam, ya qisib turinglar, gapirib olay. Eshityapman. Mabodo men qumsab qolsam, Nortoyni Simtoshni oldiga boraman. Ha, sizga xotin qilib. Birovni qo'liga ishonib ko'rganmisiz aka? Birovni qo'liga ko'rganmisiz hech? Yo, yo, yo. Kim edi? Farzon bor-ku. Voy, balla. Farzon? Ha. Aha, Moskvadagi. Qaysi biri? Moskvada. Nima deydi? Moskvadagimi yo? Ya o'zi Moskvadagi eski bilib. O'zbekistonga borib kelmayman endi. Atrofingizda yashayaptimi? Mendan bir soatlik yo'lda. Mahallaga tarqatib yubordi, Nortoy. Ha, Zapallari bor, tashlab beraman, zapallari bor, tashlab beraman. Hammaga ayting. O'l, tashlab beray. Nortoy bizni bratishka bo'ladi-yu, biz nima deydi? Buni men Simtosh qizlarini qaramog'imga olganman-da. Shunda hamma qizlar bo'ladi, bitta seni emas. Amak, to'g'risini ayting. Alamingiz kelyapti-ku, nima bunday qilasiz? Orzu qilyapsiz-ku, shunaqa bo'lishini bitta. Ha, chin. Orzu qilyapsiz. Voy, billa, shunaqa bo'lishini orzu qilyapman. Billa, qani men ham shunaqa bo'lsa, billa, har kuni borib kelaman. Ketmasdingiz-ku Moskvada? Alam qilib ketdi orqamdan. Ketmasdingiz-ku Moskvada? Ha, ana shunday. Ha, saytga. Saytga borib keldingizmi magazinga? Ha. Akcha? Ha, nasib bo'ladi. Akcha? Ha, uka. Bu tili oqib yurardi O'zbekistonda, siz ana onasi nima? Yurardi O'zbekistonda, siz ana onasi nima?